Mana shu majmuaning rahbari Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf masjidi imomi hurmatli Ismoil Muhammad Sodiq domlani taklif etamiz. Marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إن شئت تجعل الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم استاذلار عزيز مهمانلار bu yerdagi bizni bugungi majlisimizga tashrif buyurgan ustozlarimiz ulug'larimizdan izn so'ragan holatda sizlarga aytadigan gaplarimni boshlayman. Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Yana siz bilan ushbu ilm ma'rifat maskanida xolos niyat bilan jammul jam bo'lib turibmiz. Allohga shukrki, bu jamlanishimiz dunyoviy manfaat uchun emas, balki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ummatligimiz uchun. U zotga muhabbatimizni izhor qilish uchun. U zot tavallud topgan bu muborak oyda u zotni yanada yaxshiroq tanish, sunnatlariga ko'proq ergashishga erishish uchun to'planib turibmiz. So'nggi yillarda yurtimizda diniy sohaga, islom ta'limotlarini va qadriyatlarini xalqimiz orasida targ'ib etishga alohida e'tibor berilayotganiga barchamiz guvoh bo'lib turibmiz. Davlatimiz rahbari, muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev janoblarining tashabbuslari bilan mamlakatimizda juda ko'p xayrli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, siz bilan biz hozir to'planib turgan bu ilm maskani Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining nomlari berilgan masjid va majmua ham bevosita prezidentimizning tashabbuslari va sa'yi harakatlari bilan barpo etilib, xalqimizning xizmatiga topshirildi. Masjid o'tgan Ramazon oyida faoliyatini boshlagan bo'lib, bu yerda biz Rabiul Avval oyini ilk bor o'tkazmoqdamiz. Masjid ahli ham Mavlud oyini ilk bor qarshi olmoqda. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari rahimahulloh faoliyatlardagi eng go'zal ko'ringan ishlardan biri yurtimizda asrlar osha davom etib kelayotgan foydali diniy an'analarni zamon ruhida davom ettirish, ulardan unumli foydalanish va dinimiz ta'limotlarini kengroq tarqatish edi. Ustozimiz aynan shu maqsadda har yili Rabiul Avval oyida Mavlud siratni o'rganish anjumanlarini tashkil qilib, o'zlari bosh bo'lib, ko'tarinki ruhda, bayramona kayfiyatda o'tkazar edilar. Bu anjumanlarimizda yurtimizning ko'zga ko'ringan ahli ilmlari, imom xatiblari, qori domlalari, uzoq yaqindan kelgan siz kabi aziz mehmonlarning ishtirok etishi, ma'ruzalar, xatmi Qur'onlar qilinishi, salovatlar, nashidalar aytishi o'sha baxtiyor kunimizdan buyon go'zal an'anaga aylanib qolgan. O'sha an'anani davom ettirgan holimizda bu yilgi Mavlud yig'ilishini ushbu yangi masjidda siz bilan birga o'tkazishni ma'qul topdik. Maqsadimiz ushbu masjidni bino qilishda bosh-qosh bo'lgan muhtaram prezidentimiz, u kishining yonlarida mo'min xalqimizga xolis xizmat qilayotgan rahbarlar, muftiy hazratlari va bu Baytullohning xizmatida turgan boshqa muxlis kishilarning amal daftarlariga qilinayotgan tilovatu zikrlardan mo'l ko'l savoblar yozilsa, bu savoblardan sanab o'tgan azizlarimizning ota-onalariga, ustozlariga savoblar yetsa, el-yurtga barakaga sabab bo'lsa, ko'pchilik bahramand bo'lib, ilm ma'rifatimiz yuksalsa. Ko'pchiligimizga ma'lumki, ushbu an'anaviy yig'inishlarimizga har yili munosib mavzu tanlab, shu asosda suhbatlar olib borilar edi. Bu yil yanada kengroq doirani qamrab olish maqsadida
omma uchun manfaatli bo'lish umidida va mavjud vaziyatni inobatga olgan holda Muhammad alayhissalom Allohning rasuli shiori tanlandi. Ushbu shior doirasida Nabi sallallohu alayhi va sallamning nubuvvatlari mavzusi bugungi ma'ruzalarimizning asosini tashkil qiladi. Buning qator sabablari bor, albatta. Ahli ilmlarimiz, imom domlalarimiz odatda mavlid anjumanlarida va va'zlarda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siyratlari, sunnatlari haqida gapirib kelishadi. So'nggi paytlarda kuzatuvlar shuni ko'rsatyaptiki, odamlarimiz mazkur mavzulardagi ma'lumotlarni eshitgani bilan ularga amal qilish, ulardan ibrat olish borasida yetarli saviyaga chiqa olmayaptilar. Aniqrog'i, ma'lumotlardan xabardorlik bor, ammo unga amal qilishda juda orqadamiz. Bu holatning asli negizi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarliklariga bo'lgan iymon ishonchning quvvatiga borib taqalishi ilm ahliga ma'lum. Afsuski, bugungi kunda islomga, uning muqaddasotlariga, jumladan Qur'on va sunnatga, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shaxsiyatlariga nisbatan tajovuzlar, beodobliklar bizning jamiyatda ham urchib qoldi. Ijtimoiy tarmoqlarda o'zini aqliga to'la suyangan, dinsizlikni tanlagan yoki shu toifaga xayrixoh bo'layotganlar ham yetarlicha ekani ko'rinib qoldi. Afsuski, ularning tashviqotlariga aldanib qolayotganlar ham bor. Aniqki, bunday tasarruflarning barchasi nubuvvatning haqiqatini bilmaganlikdan, Nabiy sallallohu alayhi va sallamni chin ma'noda tanimaganlikdandir. Shu bois bu yilgi anjumanimizning mavzusi aynan ushbu muammoga qaratilgan. Shuni aytish o'rinliki, bu mavzu faqat shakkoklarga yoki munkirlarga qaratilgan emas. Bu mavzudagi bahs va ma'ruzalar haqni istagan har bir kishi uchun foydalidir. Zotan barcha ilmlar aqida bo'lsin, Qur'on bo'lsin, fiqh bo'lsin, hadis bo'lsin, barchasi ushbu mavzu xulosasi ustiga quriladi. Nubuvvatning haqiqatini anglash, uning chinligi borasidagi dalillar bilan tanishish iymonsizning iymonga kelishiga, qalbiga shubha tushgan kishini ruhiy sokinligiga, iymoni mustahkam mu'minni esa yaqini ziyoda bo'lishiga, to'atdagi insonning ibodatidagi halovati ortishiga sabab bo'ladi. Bu ilm tufayli musulmon odam taqlidiy iymondan tahqiqiy iymon darajasiga ko'tariladi. Shakkoklarni dinimiz haqida tarqatayotgan turli shubhalariga keraklicha javob bera oladigan bo'ladi. Shuning uchun ushbu jihatga ulamolarimiz alohida e'tibor berganlar. Bu mavzu, ya'ni nubuvvat mavzusi iymonning ikkinchi bo'lagi hisoblanadi. Alloh taologa iymondan keyingi iymon, Muhammad sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarliklariga iymon asosidir. Islom ilm dini. Unda har bir so'z, har bir xabarga ilmiy yondashiladi. Jumladan payg'ambarlik da'vosining chin ekani ham ilmiy yo'l bilan tahlil qilib kelingan. Bu borada qadimdan ulamolarimiz ko'plab asarlar yozib kelganlar, ilmiy bahslar yuritganlar. O'z davrlaridagi ilm fan qonuniyatlari asosida Muhammad sallallohu alayhi va sallamning nubuvvatlarini isbotlab kelganlar. Ushbu mavzuda aqida kitoblarida, Qur'on mo'jizalariga doir asarlarda va boshqa manbalarda ham so'z yuritilgan. Shu bilan birga bu mavzuda alohida asarlar ham yozilgan. Dastlabki asarlar Dalailun Nubuva, nubuvvat dalillari yoki A'lamun Nubuva, nubuvvat belgilari deb nomlangan. Masalan, Abu Nu'aym Isbahani, Ahmad Bayhaqi, Alloma Abu Abdurrahman Va'idi, Abu Bakr Firyobi va boshqalar rahmatullohi alayhim aynan shunday Daloilun Nubuva nomli asarlarini yozishgan. Abu Xotim Roziy, Abul Hasan Mavardi rahmatullohi alayhimlar kabi olimlarimiz esa bu ma'nodagi asarlarini A'lamun Nubuva deb nomlaganlar. Mazkur asarlarning hajmi, uslubi turlicha. Ularning ichida eng mashhuri Imom Bayhaqiy rahmatullohi alayhining kitoblari bo'lib, 7 mujalladdan iborat.
Mana shuning o'zi ham bu mavzuga ulamolarimiz qanchalar e'tibor berganliklarini ko'rsatib turadi. Bu ilmiy harakat asrlar osha davom etib kelgan. Afsuski, so'nggi asrlarda boshqa islomiy ilmlar qatori bu borada ham yangi asarlar deyarli yozilmagan. Biroq milodiy 20-asrga kelib, islomiy ilmlar qayta jonlanib, zamonga munosib yangi asarlar yozila boshlaganda, ulamolarimiz nubuvvat xususida ham xilma-xil asarlarni yaratishga alohida e'tibor berdilar. Bugungi kunda bu mavzuda ham talaygina kitoblar bor. Jumladan doktor Fozil Solih As-Samurai Hafizahullohning Nubuvvatu Muhammad alayhissalom min ash-shakki ila al-yaqin, Muhammad alayhissalomning payg'ambarliklari shakdan yaqin sari degan asar bu mavzudagi eng yaxshi asarlardan hisoblanadi. Padari buzurkorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining ta'lifotlarida ham bu mavzuga doir qator maqola va asarlarni eslab o'tishimiz mumkin. Misol uchun sunniy aqidalar, iymon kitobi, xususan bu yili nashr etilgan kitoblardan biri Qur'on va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar kitobi aynan ushbu maqsadga qaratilgan. Bugungi anjumanimizda mutaqaddim olimlarimiz va zamonaviy ulamolarimiz tarafidan mazkur mavzuning eng muhim boblariga oid asarlar asosida ahli ilmlarimiz tarafidan bir qator ma'ruzalar tayyorlangan. Ana shu ma'ruzalarni sizlarning e'tiboringizga havola qilishadi hozir. So'zimning nihoyasida Alloh taolodan bu majlisimizni xayrli, barakotli, manfaatli bo'lmoqligini so'rab qolaman. Bu majlisimiz Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning siyratlarini yanada yaxshi o'rganib, unga amal qilmoqligimizda bizga yordamchi bo'ladi degan umid qilaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.